Assalomu alaykum. Mana bugun 7-mart xudo xolasa arzonsi kiparislarni dastlabki chiqib ketyapti Qo'qon shaharga. 20 dona. Hidi rosa ham kuchli aromatli limonli hidligidan bor. Sizga nechta nima bo'lsa bemalol qilib chiqarasizlar. Sonlari cheklanmagan miqdorda arzonsilar. Mazmunimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quva yuradi. Tojikistondan akirasiga magnoliyalarni dastlabkiga chiqarib yuboryapmiz. O'rab, po'rtga qilib. Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'istonga ham dastlabkilarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.